yani şirden dadası için yangi yilgi sovg'a olamiz. Voo, nimcha zo'r. Shuni olamizmi? Kolonka. Yo'q, pilisos olamiz yangisidan. Moshinasiga rul olib berasan? O, da. Как раз. Moshin. Kir moshin. Noutbuk olib berishmas? Yo'q, undan ko'ra qozon tovoqni yangi qilamiz. Qozon tovoq oldim, pilisos oldim, kir moshin. O'zi kimga sovg'a olyapmiz? Eringami, sengami? Erimga, eringa qozon tovoq pilisoslar ashi kerakmas o'rta? A, yo'q, bular emas. Erimga toqqa dam olish uchun 2 kishilik yo'llanma sovg'a qilaman. Qanaqa qilib? Mana qara, 1-dekabrdan ishonchli barcha do'konlarida 2 million so'm va undan ortiq summada muddatli to'lovga xarid qilgan mijozlarga 2 kishilik tog'da mazza qilib dam olish uchun yo'llanma imkoniyatini beradi. Shunchun ekanda. Ha, undan tashqari bu yo'llanmadan 150 ta qo'yishgan. Yetib olsak ham yetib olamiz, yetib olmasak ham yetib olamiz. Sen zo'r aqlli xotinsan. Undan tashqari eshit, har 2 million so'mga kafolatlangan sovg'a ham bor, sovg'alarni ham olib ketamiz. Aksiya 1-dekabrdan 31-dekabrgacha davom etadi. Sizlar ham yangi yilga dadasiga sovg'a olinglar. Yangi yilga ishonch bilan.